assalomu alaykum aziz do'stlar mana bugun 9 may 2022 yil haftani duyshanba kuni ya'ni bugun xotira va qadrlash kuni bu kun bilan barchalaringizni bu bayram bilan chin yurakdan tabriklaymiz sog' salomat bo'linglar mana bugungi kunga bizda mavjud bo'lgan har xil turdagi ko'chatlarimizni qisqacha sizlarga video obzor qilib beramiz mana bular mana lavanda dekorativni o'simlik hisoblanadi sovuqqa chidamli mana bunisi razmarin bu ham xuddi shu lavanda singari sovuqqa chidamli dekorativni o'simlik mana bunisi qulpinoy qulpinoyni ремонтантный sotidan ya'ni ремонтантный deyilishiga sabab bu hmm, doimiy hosil beradigan sort kimdir korейский deydi kimdir italянsкий kimdir турецкий deydi bizga shu o'zimizni uh, quvasoydan kelgan yani edi buni ko'chati judayam ma'qul bo'lib qoldi hosildorligi yaxshi doim hosil soladi ko'chatlaridan bor mana bunisi galubika mana, galubika galubi ham judayam noyob mevali kustarnik hisoblanadi buni ham ko'chatlaridan sotuvda bor do'stlar ko'rishlaring mumkin mana bunisi mana kivilarimizni turlari payvand bo'lgan jinsi aniq holatdagi kivilarimiz hevard sortdi mana bunisi mana ananasная sortdi qizil kivi mana bunisi mana jenni sortdi changlatuvchi ko'chat kerakemas sortdi mana bunisiaa shimanovски sorti mana bular mana, mana Aa, bana bana goji goji ham juda yam foydali shifobash meva hisoblanadi bu sovuqqa chidamli çı, kustalnik hisoblanadi mana bular mana laver Mana lavr ko'chatlarimiz mana mana zaytun zaytunni mana qalamcha bo'lgan holatda ko'chatlari bor mana и mana payvand bo'lgan holatda ko'chatlari mana. mana bular mana feyhoa feyhoa ham juda ham noyob mevali daraxt hisoblanadi buni ham ko'chatlaridan sotuvdar bor do'stlar kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqavasizlar mana bular mana yapon o'rigi mushmulla mana bular mana kumkuvat sitrus meva turi kumkuvat hisoblanadi mana do'stlar buni ham ko'chatlaridan mevalaridan sotuvga chiqarishni boshladik mana bular mana иволисный mandarin. mana bular mana kichkina ko'chatlari кровавый apelsin, limon meyer sort guava karlik bananimiz papaya ko'chatlarimiz mana do'stlar ularda mana sotuvda bor kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar sog' salomat bo'linglar